السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. İspaniya albatta g'arb davlatlaridan biridir. Ammo moliyaviy taraqqiyot jihatidan Yevropaning o'rtacha mamlakatlaridan hisoblanadi. Ish sharoitlari, daromad va hayot tarzi Yevropaning boshqa davlatlari, masalan, Fransiya, Germaniya, Gollandiya va Angliyaga nisbatan quyi darajadadir. Biroq shunga qaramay, Pokiston muqobilasida uning moliyaviy vaziyatlari Pokistondan kelganlar uchun yaxshiroqdir. Ana shu sababli ko'pgina pokistonliklar tijorat va ishlash uchun kelishadi. Gap Ahmadiylar to'g'risida ketsa, ular Pokistondan chiqqanlarida ikki omil tufayli chiqishadi. Ulardan yirik sabab erkinlik yo'qligi va diniy jihatdan ko'proq tazyiqlarning borligidir. Ikkinchisi bu yerdagi moliyaviy sharoitlarning yaxshi ekanligidir. Bu yerga kelgan Ahmadiylarning ko'pchiligi siyosiy boshpana uchun biz Pokistonda erkinlik bilan o'z iymonimizga muvofiq amal qila olmaymiz. O'zimizni musulmon deb ayta olmaymiz. Ibodat yoki diniy an'analarni ado eta olmaymiz deb ariza berishadi. Ba'zi kishilar siyosiy boshpana uchun ariza berganlarida o'zlarining chin holatini bayon etishadi. Ba'zilari esa o'z ahvollarini bu yerda ham, Yevropaning boshqa davlatlarida ham bo'rtirib bayon etishadi. Vaholanki buning hojati yo'q. Men ko'p marotaba shuni bayon etganmanki, agar chin va rost gapirilsa hamda din nomi bilan bizga o'tkazilayotgan taqiqlargina aytib o'tib, bunday vaziyatda mening u yerda yashashim meni ruhiy jihatdan qattiq bosimga soladi. Shu bilan birgalikda muttasil qiynoqlar ham bor deb aytilsa,
umuman bu kishilar davlat arboblari va sud raislari ham tushunib olishadi. Ular o'z hamdardligi va g'amxo'rligini bildirishadi. Demak, boshqalarning gapiga quloq solib yoki advokatlarning so'zlariga bo'ysunib o'z holatini bo'rtirib taqdim etishga ehtiyoj yo'q. Shuningdek, boshdan oxirigacha bayonot ham bir xil bo'lishi lozim. Bayonotni o'zgartirmaslik kerak, toki davlat arboblari yolg'on so'zlayapti deb shubhalanmasin. Bir Ahmadiy yolg'ondan saqlanishi zarur. Alloh taolo yolg'on gapirishni shirk bilan tenglashtirgan. Bir Ahmadiyning shirk qilishini undan hech qachon qutilmaydi. Ahmadiy bir tomondan shunday iddao qiladi: men eng ko'p Alloh taolo tavhidini tan olaman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning quliligida hamda bu davr imomi Masih va Mahdini qabul qilaman. Ikkinchi tomondan bir Ahmadiy har bir muvahhid saqlanadigan eng yirik gunohdan qandoq saqlanmasin? Demak, shu jihatdan har bir Ahmadiy biz dunyoviy manfaatlar uchun shunday xatti harakatlarni bajarib Alloh taolo nazdida gunoh qilmayapmizmi deb o'zini tekshirib chiqishi lozim. Demak, men aytib o'tganimdek, biz o'z iymonimizni saqlash uchun va dinimizda qoyim qolish uchun o'z mamlakatimizdan chiqqan bo'lsak, unda Alloh taolaning ahkomlarini eng ustun qo'yishimiz kerak. Biz Ahmadiyat, ya'ni haqiqiy islomni qabul qilganimizdan so'ng biz ko'zlagan maqsad muddaolarimiz qanaqa va qanday bo'lishi kerak deb ko'rib chiqishimiz lozim. Agarda bu maqsadlarimiz Alloh taolaning ahkomlariga muvofiq bo'lmasa, unda biz hijratdan ko'zlagan maqsadimizga erishmadik. Agar bu maqsad muddaolarimiz uning ahkomlariga mos bo'lsa, unda biz hijratdan ko'zlagan maqsadimizga erishdik. Bunday vaziyatda Alloh taolaning fazl marhamatlari ham biz bilan birga bo'ladi. Agar bizning ishlarimiz yolg'onga asoslangan bo'lsa hamda dunyoga erishishni o'zimizga maqsad qilib olgan bo'lsak, unda biz Alloh taolaning fazl marhamatlariga ega bo'la olmaymiz. Alloh taolani yakkayu yagona deb bilganlar, Alloh taolaga ibodat qilguvchilar hech qachon shirk keltirmaydilar. O'zlarining yaratilish maqsadini tushungan kishilar hayotining eng birinchi maqsadi Alloh taolo roziligiga erishish bo'ladi. Biz doimo esda tutishimiz kerakki, dunyoni qo'lga kiritish va dunyoning hayo havaslariga berilish bizning maqsadimiz emas va bir mo'min kishining yaratilish maqsadi ham emas. Agar biz Alloh taolani rozi qilish uchun u aytib bergan yaratilish maqsadiga erishishga harakat qilsak, shundagina biz haqiqiy muvaffaqiyatga erisha olamiz hamda bu dunyoga kelish maqsadini ham amalga oshira olamiz. Dunyodagi ushbu ne'matlar
albatta bizga topiladi. Zero Alloh taolo o'z tomoniga kelgan zotlarni din va dunyo ne'matlaridan mahrum qoldirmaydi. Alloh taolaning roziligiga erishish uchun harakat qilguvchilarni Alloh taolo dunyoviy ne'matlardan ham mahrum qoldirmaydi. Alloh taolo dunyo va oxiratdagi yaxshiliklarni mendan so'ranglar deb duo o'rgatgan. U deydi: Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu haqda shunday deydilar: Inson o'z nafsining farovonligi uchun ikki narsaga muhtojdir. Birinchidan, bu dunyodagi qisqacha hayot va qisqa hayotda duch keladigan azob uqubatlar hamda sinovlardan omonlikda qolishdir. Ikkinchisi, fisq va fujur va Alloh taoladan uzoqlashtiradigan kasalliklardan qutulishdir. Inson uchun dunyoviy qiyinchilik va kasalliklar hamda ruhoniy qiyinchilik va kasalliklar mavjud. Demak, inson bu ikkala narsadan najot topish uchun harakat qiladi. U zot alayhissalom davom etib deydilar: Dunyodagi yaxshilik nima? Dunyodagi yaxshilik turli jismoniy va ruhoniy balo, jirkanch hayot hamda xorlikdan saqlanishdir. U zot alayhissalom Rabbonaga izoh berib yana deydilar: Dar haqiqat bu yerda Rabbona so'ziga tavba uchun nozik ishora qilingan. Inson Rabbona deb, ya'ni ay Parvardigorimiz deb aytganida Alloh taolo tomon egiladi. Zero Rabbona degan so'z shundan dalolat beradiki, u o'ziga ba'zi boshqa Parvardigor qilib olganlaridan bezib, ushbu Parvardigorga kelgan. Bu so'z haqiqiy tavba, tazarru va dard alamsiz inson qalbidan chiqa olmaydi. Faqat zohiran Rabbona degan duoni o'qiydigan kishilar bor, biroq ularning qalbiy kayfiyati boshqacha bo'ladi. Agar inson chin qalbdan duo so'rayotgan bo'lsa, shundagina haqiqiy tusda Rabbona degan so'z og'zidan chiqadi. Hazrat Masih Maud alayhissalomga ko'ra, haqiqiy dard va xushu bo'lmaganda Rabbona so'zi og'izdan chiqolmaydi. U zot alayhissalom deydilar: Dar haqiqat inson o'ziga ko'pchilikni Parvardigor qilib olgan bo'ladi. O'zining makr hilalari va aldovlarini o'ziga Parvardigor bo'lganiga ishonadi. Agar unda bilim bo'lsa yoki kuchlilik, takabburi bor bo'lsa, o'sha uning Parvardigoridir. Agar u o'zining go'zalligi yoki mol davlati bilan faxrlansa, o'sha uning Parvardigoridir. Qisqasi, shunaqa minglab illatlar unga yopishgan bo'ladi. U kishi bularning barchasini tark etib, ulardan bezib, yakkayu yagona va sherigi yo'q hamda haqiqiy Parvardigori huzurida boshini egmasa va Rabbona degan dard bilan to'la hamda qalbni eritadigan nolalar bilan uning ostonasiga yiqilmaguncha u haqiqiy Parvardigorini tushunmaydi. Men aytib o'tganimdek, odamlar Rabbona duosini o'qishadi. Biroq u zot alayhissalom aytadilarki,
haqiqiy Rabbana duosi dard bilan to'la hamda qalbni eritadigan nola chiqayotgandagina o'qiladi. U inson Rabbana deb aytganda shu haqiqatni bilishi kerakki, men o'zimga parvardigor bo'lgan yakkayu yagona va sherigi yo'q Xudoga nido qilmoqdaman. Holat shunday bo'lgandagina u haqiqiy parvardigorini anglab undangina duo so'raydi. U zot alayhissalom yana deydilar: demak, shunda inson qalbini eritib va jonini yumshatib Alloh taolo huzurida o'z gunohlarini tan olib tavba qiladi va unga qarab Rabbana, ya'ni haqiqiy va chin parvardigor sensan. Biroq biz xatolikka yo'l qo'yib boshqa joylarda adashib yurdik deb aytadi. Endi men yolg'on butlar hamda yolg'on ma'budlarni tark etib sidqi dildan parvardigorligingni tan olaman va ostonangga boraman deydi. Demak, xolis bo'lib turib Alloh taolo huzurida egilish, unga ibodat qilish va o'z yaratilish maqsadini tushunish holatini Masih Maud alayhissalom bizda ko'rishni xohlaydilar. Biz Alloh taologa shunday nido qilish haqqini ado etganimizda dunyo yaxshiliklari ham bizga topiladi, oxiratdagi hasanotlar ham bizga topiladi. Balki bir yoqdan qarasak, inson dunyo yaxshiliklarini ham oxiratdagi yaxshiliklarga erishish uchun so'raydi. Masalan, sog'lik yaxshi bo'lsa, Alloh taologa ibodat qilish haqqi ham ado etiladi. Sog'lik dunyodagi hasanotdandir. Sog'lik yaxshi bo'lsa, inson ibodatni ham yaxshi bajara oladi. Mol davlat esa u orqali Alloh taolaning dini uchun qurbonlik qilish haqqini ado eta oladi. Uning bandalari haqqini ham ado eta oladi. Demak, bu tamoyil doimo ko'z o'ngimizda bo'lishi lozim. Ibodat haqqini ado etish to'g'risida shu narsani doimo yodda tutish kerakki, biz Alloh taolaning ahkomlariga muvofiq o'zimizning yaratilish maqsadimizni amalga oshirganimizdagina ibodat haqqini ado eta olamiz. Alloh taolo bu haqda shunday deydi: "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Ya'ni men jinn va insni faqat o'zimga ibodat qilish uchun yaratganman. Demak, Alloh taolaning ahkomlariga qarasak, bir ahkomdan so'ng ikkinchi ahkom ham Alloh taolani hech qachon unutmanglar degan narsaga olib boradi. Sizlarning dunyoviy sa'y-harakatlaringiz ham sizlarni Alloh taolani zikr qilishdan g'ofil qilmasin. Dunyo xohish istaklariga erishish faqat dunyo uchun maqsad muddaoingiz bo'lmasin. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda deydilar: Alloh taolo men jinn va insni meni tanib olishlari va ibodat qilishlari uchun yaratganman deydi. Demak, bu oyatga ko'ra inson hayotining haqiqiy maqsad muddaosi Alloh taolaga ibodat qilish, Alloh taolani tanib olish va uniki bo'lishdir. Bu narsa ko'rinib turibdiki, inson o'z hayotining maqsad muddaosini belgilash o'z ixtiyorida emas. Zero na o'z xohishi bilan dunyoga keladi, na o'z xohishi bilan bu dunyodan qaytadi. Aksincha, u yaratilishdir. Uni paydo qilgan zot boshqa barcha hayvonotlarga nisbatan unga yaxshiroq va a'loroq kuch-quvvatlar ato etgan. U zot uning hayot maqsadini belgilab qo'ygan. Biror inson u maqsadni tushunsa ya tushunmasa, biroq insonning yaratilish maqsadi shubhasiz
alloh taologa ibodat qilish, alloh taoloni tanib olish va alloh taoloda fano bo'lishdir. Demak, inson ushbu maqsad muddaoni ko'z oldiga qo'yganda haqiqiy mo'min bo'ladi va dunyo yaxshiliklarini ham alloh taolaning roziligiga erishish vositasi qilib oladi. Qisqasi, insonning aqliy salohiyatlari, uning jismoniy kuch-quvvatlari va moliyaviy farovonligi ushbu davr kashfiyotlari insonni haqiqiy maqsad muddaodan g'ofil qilmasin. Sog'liq, mol-u davlat, aqliy salohiyatlar va dunyoviy farovonlik bizning yaratilish maqsadimizni unutirmasin. Men aytib o'tganimdek, Ahmadiylarning ko'pchiligi bu davlatlarga din sababli kelishgan. O'z mamlakatlaridagi diniy taqiqlar sababli ular bu yerga kelganlar. Demak, Ahmadiylar shu narsani doimo esda tutsinlarki, uzoq qorong'uliklardan so'ng islom quyoshi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bashoratlariga muvofiq Masihi Maud alayhissalom davrida chiqishi kerak edi. U musulmonlarning qalblarini zulmatlardan haqiqiy ta'lim, bidatlardan pokiza ta'limot orqali yorug'lik tomon olib kelishi kerak edi. Yana g'ayri musulmonlarga ham islomning haqiqiy va go'zal ta'limini bildirishi kerak edi deb e'lon qiladi. Bu mamlakatlarga kelgach, endi har bir Ahmadiyning burchi shuki, u ushbu nihoyatda muhim mas'uliyatni amalga oshirishga harakat qilsin. Ahmadiylar qayerda yashasalar, atrof muhitga haqiqiy islom nima ekanligini tushuntirsinlar. Har bir Ahmadiyning xatti harakati, uning xulq-atvorlari hamda ibodat me'yorlari boshqalarning e'tiborini o'ziga tortadigan bo'lsin. Bu narsa bir tomondan Ahmadiylarni boshqalardan ajratadi, ikkinchi tomondan u yerdagi mahalliy kishilarga targ'ibot yo'llarini ochishda ko'mak beradi. Demak, bu narsani har bir Ahmadiy tushunishi kerak. Har bir Ahmadiyning katta maqsad muddaosi mavjud. U ham bo'lsa, eng birinchi u o'z yaratilish maqsadini anglasin. Undan so'ng boshqalarga yaratilish maqsadini tushuntirishga e'tibor qaratsin. Dunyoni bu haqiqatdan xabardor qilishi kerakki, Alloh taolo yaratgan dunyo ne'matlari Alloh taoladan uzoqlashtirish uchun emas, balki unga yaqinlashtirish uchundir. Shuning uchun bu bo'yicha o'rta me'yonalikni ixtiyor qilish kerak. Aks holda o'rta me'yonalikdan chiqish sababli sizlar halokat tomon ketayotgan bo'lasizlar. Bugundan 4-5 yil muqaddam dunyo bunday halokat tomon olg'a qadam tashlash tasavvuri yo'q edi. Yo ular buni tan olmas edilar. Ammo bugun vaziyat butunlay o'zgarib ketdi. Ular yaqinlashayotgan halokatning asosiy sababi shuki, ular g'arb dunyosidagi rivojlanish bizni saqlab oladi. Agar zarar bo'lsa ham uni qoplash mumkin deb o'ylashadi. Biroq shunday deb o'ylaydigan kishilar xatolikka yo'l qo'ymoqdalar. Janglar orqali barbodlik yuzaga chiqqanda moliyaviy jihatdan kuchli davlatlar bu janglardan so'ng o'zlarini tiklashga harakat qilishadi va tiklab olishadi ham. Moliyaviy jihatdan ba'zi nochor Yevropa mamlakatlari esa yanada yomon ahvolga tushishlari mumkin. Demak, qaysi joylarda Ahmadiylar mavjud bo'lsa, ular amaliy harakat qilsinlar va eng ko'pi duolar orqali Alloh taolaning roziligiga erishishga e'tibor qaratsinlar.
alloh taolaning fazl marhamatigina dunyoni falokatdan saqlay oladi. alloh taolo fazl marhamatini tortish uchun alloh taolo aytib bergan ahkomlarga amal qilish shart. uning huzurida egilib uni rozi qilsak bo'ladi. har bir ahmadiy shu narsani esda tutishi kerakki, Hazrat Masih Maud alayhissalomni faqat tan olish ham dunyo va oxiratdagi yaxshiliklarga erishtira olmaydi. Na Alloh azobidan saqlay oladi. Aksincha Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olish o'z hayotimizni Alloh taolo roziligiga muvofiq shakllantirish uchun ko'proq mas'uliyatni yuklaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda deydilar: esda tutinglar, Alloh taolo faqat rasm rusumdan rozi bo'lmaydi. Haqiqiy baytning maqsad muddaosi amalga oshirilmaguncha bu bayt emas, balki quruq rasm rusumdir. Shuning uchun shartdirki, baytning haqiqiy maqsad muddaosini amalga oshirishga harakat qilinglar. Taqvoni ixtiyor qilinglar. Qur'oni Karimni nihoyatda diqqat bilan o'qinglar. U haqda o'y fikr yuritinglar va unga amal qilinglar. Zero Alloh taolaning sunnati shuki, u quruq gap so'zlardan rozi bo'lmaydi, balki Alloh taolaning roziligiga erishish uchun uning ahkomlariga amal qilish va u man etgan narsalardan tiyilish shartdir. Bu ochiq oydin narsadir. Biz kuzatamizki, inson ham quruq gap so'zlardan xursand bo'lmaydi, balki u ham xizmat orqali xursand bo'ladi. Haqiqiy musulmon va soxta musulmon o'rtasidagi yaqqol farq shuki, soxta musulmon hech narsa qilmay faqat og'zida bajaradi. Biroq buning aksi, haqiqiy musulmon og'izda bajarmay amal qilib ko'rsatadi. Alloh taolo o'z bandasining unga ibodat qilayotgani va uning xilqatiga shafqat qilayotganini ko'rib, o'z farishtalarini unga nozil qilib turadi. Shunday qilib, u o'z va'dasiga muvofiq haqiqiy va soxta musulmonni ajratib qo'yadi. Demak, bizdan har birimizning burchi shuki, u haqiqiy musulmon bo'lishga harakat qilsin. Bu dunyodagi yaxshiliklar va ne'matlardan oxiratdagi yaxshiliklarga erishish uchun foydalansin. Biz o'z ibodatlarimiz haqqini ado qilguvchi bo'laylik. Din sababli majbur bo'lib, biz o'z mamlakatlarimizni tashlab kelishimizga to'g'ri kelgan. Bu yerga kelib, biz diniy ta'limotlarga amal qilish haqqini ado etguvchi bo'laylik. Alloh taolo bizning barchamizga buning uchun kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله